Assalamu alaykum, yurtboshimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Siz aytayotgan, yaratayotgan, biz uchun qilayotgan birorta tadbirlar bizgacha yetib kelayotgani yo'q. Kechagi kungacha majburiy ijro byurosidan kelgan telefonimdagi SMS-ga ko'ra, men davlatdan 13 million qarzdorligim bor ekan. O'sha 13 million qarzdorlik bo'yicha meni sudga berib, o'sha sud ijrosi chiqibdimish. 24 oktyabrda ular kelib meni uyimdan narsalarimni musodara qiladimi? O'sha 13 millionga hisoblab narsa ko'tarib ketadimi? Bu qayerdan chiqqan narsa? Hozir biz qanday tuzumda yashayapmiz? Nechinchi asr? 21-chi asr. 21-chi asrdan ham ancha o'tdik. Rivojlangan davlatlarda soliq inspeksiyasini qilgan ishi. Tumanlarda 4 sektor rahbari bo'lsa, o'sha 1 sektor rahbari soliqniki. Davlat inspeksiyasi soliqniki. Rahbari murojaatimga ko'ra hech qanday bunaqa xat chiqqani yo'q. Bu noto'g'ri berilgan. Bu shunchaki sizga ta'sirchan soliq qo'llanilgan. O'sha ta'sirchan soliqni yuzasidan shunaqa xat chiqib ketgan deb aytyapti. Ular uchun bu ishni samas bo'lib ko'rinyapti. Kecha men oldiga borib uchrashganimda ham aytarli javob bergani yo'q. Qachon biz murojaatlarni to'xtatib to'g'ri normal ishlay olamiz? Bizgacha yetib keladimi yo'qmi? Surxondaryo chekkada bo'lgani uchunmi yo? Unda tadbirkorlik qilmaylik. Ishlab chiqarishlar qiynaldingiz. Qayerdan qilamiz? Kredit qila olmasak, boshqa qila olmasak. Janjal, murojaatlar bilan sizga yo'llagan murojaatlarimizdan qo'rqqan holda qilyapti. Rahbarlarning oyog'i yerdan uzilgan. Osmonlarda uchib yuribdi. Tadbirkorni boshinga ko'tar desa, ular bizni boshimizga chiqib ketgan. Biz chiqishimiz kerak. Nima xohlashyapti bizdan? Pora mı? Ha? Ya bir xarajatini ko'taraylik mi? Nima xohlashyapti? So'rasak, to'g'ri gapirsak, avvalambor yer mulk solig'ini men noturarim bo'ladimi, uy joyim bo'ladimi, hammasini bahorgacha to'lib tashlayman yil boshidan. Yil oxirigacha o'sha qarzdorlik bo'yicha keladi. Qanaqa ishlash bu? Soliqda bitta ahmoqni dastidan mana 24 oktyabrgacha menga majburiy ijro qaror chiqarib o'tiribdi sud bilan birgalikda. Uyingizga borib hamma narsangizni musodara qilaman deb. Iltimosim sizdan. Mana shu masalalarni yechishda menga yordam bering. Bu yerda mutasaddilarni bittasini eshitmaydi ham, bu masalani yecha olmaydi ham. Shu masala yuzasidan respublikadan kelgan xodimlar bilan qabullar bo'lib o'tdi. Sayyor qabullarda borib o'sha masalani yechdim. 2 yil bo'ldiki, 2018 yildan beri bu masala yechilmaydi. Mana oxir oqibat sudga kelib taqalib, meni chaqirmasdan o'zlari qaror chiqarib, endi musodara qilishga o'tishdi. Qachon biz yig'ishtirilamiz mana shunaqa holatdan? Soliq qachon to'g'ri ishlaydi? Mana bu qilgan ishi hammasidan oshib tushdi. Iltimos, menga yordam bering.